Hamaga assalomu alaykum. Bugungi videomizda juda ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan mavzu Polshada taksida ishlab qancha topsa bo'ladi. Mana shu haqida batafsil ma'lumot olishga harakat qilamiz. Bugungi videomizda qahramoni Polshaning Shetsin shahrida taksida ishlayotgan hamyurtlarimizdan biri bo'lishadi. Agar tayyor bo'lsalaringiz, har doimgidek like va podpiska tugmalarini bosib bizni poddershka qilib qo'yasizlar, biz suhbatimizni boshladik. Assalomu alaykum. Sohibjon Xormey. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamay, ishlayapsizmi? Ahvollaringiz yaxshimi? Qalaysiz? Sizlarga charchamay yubsizlar. Uzr, sizni ishdan ozgina vaqtingiz olamiz bugun. Mana shu taksi haqida, taksiga ishga joylash uchun nimalar qilish kerak? Taksidagi ish jarayonlari va albatta daromadi haqida bugun haqiqiy ma'lumotlarni sizdan olamiz degan umiddamiz. Qo'ldan kelguncha o'sha bor sirlarni ochishga harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Birinchi bo'lib qiziqtirgan savol, mashinangiz haqida, qanaqa model, yoqilg'isi qanday va nech pulga sotib oldingiz? Mashinamiz ko'rib turganda o'zimizni O'zbek Jem avtomobiliga o'xshaydi. Chevrolet. Chevrolet Nubira, Nubira atiladi, universal bu. 5000 zlotga olganmiz. Bir oylik shaxsizga olsangiz bo'ladi ba'zi. 5000 bir yil kutish shart emas salonda. 5000 olganmiz. Yoqilg'i ham gaz, ham benzin. Gaz benzin. Ha, yil 2005. 2005. Taksiga olinadigan o'zi 2003'dan boshlanadi o'zi bu yil. 2003 yildan yuqorisi yangidan. Oxirgi 20 yillik hisoblanadi. Ha, oxirgi 20 yillik. Bu yil 23 yil bo'lsa 2003 gacha registratsiyadan o'tsa bo'ladi. Bizki 2005 o'tgan yili registratsiyadan o'tgan bo'lsa. Yana 3 yil xizmat qiladi. Yana 3 yil bemalol taksida yursangiz bo'ladi. Ha, lekin bu 3 yildan keyin chiqarib olish degan ansi yo'q. O'sha 2003 yilgacha mashina registratsiyasi o'tkazib olsangiz, u yerga ketaveradi. O'sha to litsenziyangiz anulyut bo'lib kuyib bo'lib ketgungacha ishlasangiz bo'ladi. Xohlasangiz 10 yil ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni litsenziyani necha yilga olingan? Litsenziya farqi yo'q. O'sha to'lovingizni vaqtida qilib, ha, u cho'zilib boraveradi. U ishlasangiz cho'zilib boraveradi. Ya'ni o'sha sizni biznes partneringiz chiqarib olmasa, o'zining firmasida yo o'sha partneringiz firmasi yopilib ketmasa, ishlab ketaverasiz. Davom etib ketaveradi. Ha, bo'lmasa yilni yangilab olishga to'g'ri keladi, yangi mashina. Ha, yangi mashina. Qarang, deylik O'zbekistondan yangi kelgan odam taksida ishlash uchun qanaqa dokumentlar qilish kerak? U deylik viza bilan bo'lishi mumkin yoki karta pobita bilan bo'lishi mumkin. Xo'p, vizasini so'rog'i bo'lsa, kelib pensil oladi. Ikkiga pensil olishdan oldin o'sha yashash joyidan registratsiyadan o'tish kerak, ya'ni mo'l mishkani degan dokument bu, uni olib ijara shartnomasi. Ijara shartnomasini olib pensil olish kerak, pensil raqami. Keyin O'zbekistonda sudlagan lesudimiz, sudlanmaganlik haqida ma'lumot berish kerak. PDF formatda shay beradi. Keyin bu yerda perevod qildirasiz Polsha tiliga. Keyin Polshaning hududini Yevropa ichida sudlanmaganlik haqida qog'oz olasiz. Uni qaysi tashkilotdan olinadi Polshada? Ujon Skarbovi degan. Ujon Skarbovi. Ujon Skarbovi. O'sha o'zining yashaydigan yaqin atrofida bo'ladi. Ujon Skarbovidan oladi. Keyin u yog'i Medkorikdan tibbiy ko'rikdan o'tiladi. Psixotest. Psixotest. Ko'rikdan o'tish kerak. Bular bu jarayonlar qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. Oson yo'llari bor. Ha, pulini universal qilib beradiganlari bor, ha? Ha, u haqida batafsil lichkada gaplashamiz deydi-ku. Yo'q, dolga ishlaydi. Ko'p mavzu. Yo'q, uzun mavzu bu. Shunga iloji bor. Iloji bor. Murakkab narsa emas. Yo'q, mana biz keldik. Qilib yuribmiz. Qilib yuribmiz. Biz kimiz oddiy inson ko'rib, lekin siz bizga o'xshagan. U qilinadi, keyin partnyor topish kerak bo'ladi. Partnyor topish ham muammo emas ba'zi. Hamma shaharda bor. Sami, eng asosiysi o'zingizda xohish bo'lsa bo'ldi. Hammasi topiladi. Lekin bir odam sizga kelib qilib bermaydi bu narsa. O'zingiz harakat qilish kerak. Ha, bir ishlayotgan odamga iltimos qilib siz yo'l ko'rsatish mumkin, lekin o'zingiz intilmasangiz qiyin ba'zi. Qiyin masala, ha. Mana shu noldan taksiga bo'ldi ishlashga mana ertadan tayyorsan deyish jarayoni uchun qancha xarajat ketadi taxminan? Xo'p, o'z to'shni summasini bilaman, aytishim mumkin. Dangacha O'zbekistondan chaqirgan lisudimiz qog'ozingizni perevod qildirasiz, 60-70 zlot, 100 zlotgacha. Smatrat qatti perevod qilishingizga bog'liq, o'zingizga bog'liq. 60 zlot eng arzoni. Keyin
bu yerde şetsin şey Avrupa'daki ne stüdyomuz olduğu için 30 lot reisiz. 30 lot, 90 lot. Ki Medkörik bilan psixotestni olish uchun 300 lot ketadi. 300 lot. Endi u ham kimda qildirishga bog'liq. Balki arzonroq topish mumkin. Mana arzon joyi bordir balki. Nima o'zim qildirgan joy. 390, 390. 390, 400 lot bo'lganmisiz. Keyin litsenziya tayyor bo'lgandan keyin 100 lot. 100 lot. 100 lot berasiz litsenziya keyin unga 2 tana kilaga bo'q. Mana qara. Nömer beradi. Har bir taksist o'zining raqamini beradi. Oxirgi litsenziyasini oxirgi 4 ta raqamini yopishib beradi. Biz Shetsin shahrida, biz Shetsin. Krakow bo'lsa Krakow, Varshava bo'lsa Varshava deb yozilgan bo'ladi. O'sha naklika uchun 2 ta naklika magnitli bitta qog'oz uchun 100 lot to'lanadi. Boringki 490 lot bo'ldi umumiy rasmiy. 500 lot deb olsagan 100 dollardan sal ko'proqda endi, 100 dollardan ozgina ko'proq. Mana shu bilan taksi ishlashga tayyor. Biz partners account ochib berdik. Bolt, 3 xil taksi kompaniya bor. Bolt, Uber, Freenow. Hozirda Boltga aniq shart emas, Polski pravo olish shart emas, lekin Freenow bilan Uber ishlash uchun Yevropaski pravo olish kerak. Perevod qildirish kerak. Buyurun, alışveriş kerak. O'zimizning pravani yevropaskiga almashtirish kerak. Biz topshirib qo'yganmiz, hozircha kutyapmiz. Yandex taksi ham bor adashmasami? Yo'q, Yandex ishlamaydi. Yandex ishlamaydi. Yo'q. Tushunasiz. Shu bilan taksist ishlashga tayyor. Tayyor. Taksi mana yurishga tayyor. Xo'p, ish grafigi qanaqa? Nechidan nechagacha ishlaysiz? Qancha vaqt ishlaysiz bir kunda yoki haftada? Endi bu taksida o'zingizga o'zingiz boshliqsiz. Eng yaxshi variant, yaxshi tomoni taksida 24 soat ish bor. Masalan, dostavkada Glovada soat 10 dan ish boshlaydi, kechqurungi 24:00 gacha. Kechqurun 11, 12 gacha ish bo'ladi, kechqurungi ish olmaysiz. U mana ikkita ishda ishlaydigan uchun New Yigitni ishdan chiqib ishlay olmaydi. Bir xillar mana ikkinchi smenada ishlab turib, 10 da ishdan chiqsa 11 yoki ish topishga qiynaladi. Mana taksida 24 soat ish bor. Shuni prolajenani ilovani shunday yo'qsa, taksi ilovasini yo'qolsa, уже 5 metrga bormasdan уже zakaz tushadi. Demak, grafik kruglosuchniy 24 soat xohlagan vaqtda ishlashi mumkin. Grafikingizni o'zingiz tuzasiz, eng asosiysi. Xohlagan vaqtda o'chirib, ovqatlanishga yoki boshqa ishlar uchun. Siz xo'sa, shunda ilovani o'chirasiz, ishingizni bitkizib, yana o'sha qattiq turgan bo'lsangiz, shunda yoqasiz. O'sha o'sha atrofni yer. O'sha radiusdan zakaz beradi. Zakaz beradi. Nimachi? Aytaylik, bir kunda o'rtacha, eng ko'p maksimalnisi emas, eng kami emas, o'rtacha hisobda qancha daromad qilish mumkin? Endi qaysi oblastda, ya'ni qaysi shahar, territor, qaysi shaharda turganiga bog'liq. Keyin transportga ham bog'liq. Moshinangiz qancha chiroyli, komfortli, приятный bo'lsa, ya'ni yo'lovchilar sizga qo'shimcha haq tashab ketadi. Chevi deydi. Chevi deydi, choy puli deydi. O'shanaqa tashab ketadi. O'shalar bilan hisoblaganda plus minus 200 lot bir soatingizga hisoblaylik 20 zlotdan, kamida 20 zlotdan bir soatingizga topasiz. Rasxodlardan tashqari bu. Tashqari, Zapravka, boshqa rasxodlardan tashqari bu. Avto zapchas u buzilishi bor. O'shalardan tashqari 20 zlotdan topasiz. U ham endi ishlashingizga bog'liq. Endi bu ham qaysi shahar, masalan, deylik, Shetsin ham o'ziga yarasha kattaroq shahar, deylik, masalan, Varshava, Krakow o'xshagan katta aholi zich shaharlarda ko'proq bo'ladi daromad, ha? Zakaz ham kichkinaroq shaharlarda bunaqa katta bo'lmasligi ham mumkin, to'g'rimi? Shunaqa. Keyin yo'q, o'ziga ham bog'liqda. Har bir shaharda o'zini eng kam ish haqi, o'sha daromad topadiganini biladi-ku, reytingi biladi-ku. Qaysi shahar qayda ko'proq daromad topsa, aholi. Aholi. Shuncha ko'proq taksizdan ko'p pul topadi. Например, ozroq topadigan shaharga borib olib,
katta natijani kutmaslik kerak edi. Chunki odamlar pulni ekonom qilishga harakat qiladi. Odamlar taksida yurmaydi-da, avtobusda yuradi. Avtobusda yuradi. Kutadi yarim soat bo'lsa ham, yomg'irmi, qorda bo'lsa ham kutadi. Bunaqa ko'proq topadigan shaharda aholi bunaqa ozroq pulni ekonom qilmasa, taksi chaqirishga harakat qiladi. Taksini ishlab topgan o'sha prilojeniyada yig'ilib bor ekan summalarni. To'lovni qancha muddatda, masalan, 1 haftami, 1 oymi, 15 kunmi qanchada to'laydi partnyor sizga? Eng qisqa muddat bu 1 haftalik. Buni o'zingiz tanlaysizmi uni? O'zingiz tanlaysiz. 1 haftalikdan to 1 oylikcha, 1 hafta, 2 hafta, ya'ni haftasiga siz pul to'laysiz. Yo'q, menga 2 haftada 1 kere, yo bo'lmasa 3 hafta yillik bir 1 oyda 1 kere desiz, siz ozroq to'laysiz. Uslugasin xizmat haqini, partnyoringiz xizmat haqini ozroq to'laysiz. Yo, menga har hafta kerak desiz, har haftalik to'lov bor, 50 zlotdan o'shani to'lab olasiz. Agar bir oyda bir marta olaman desa, necha pul bo'ladi u? 50 zlot bo'ladi. Ha, bir oyda bir marta to'lasa 50 zlot, agar haftada to'layman desa 50 zlot, 200 zlot. Har pul berganida sizdan 50 zlot sinimat qoladi. Sinimat qoladi. Aha, tushunarli. Umumiy hisobda taksida men o'rtacha hisobda bir oyda rasxodlardan tashqari, o'sha yoqilg'i, boshqa rasxodlardan tashqari, partnyorda xizmatidan tashqari tozda qo'lga qoladigan summa necha pul atrofida? Xo'p, agar stabilni bir kunga 8 soatdan 10 soatdan ishlasangiz, o'sha ilova yoqilib, o'sha yuz ko'rsatiladi, necha soat ishlaganingiz, kamida 10 soatdan ishlasangiz, xo'p, shunda haftada bir marta dam olib ishlagan sizni hisoblasangiz bir oyda 1000 dollardan 1.5 ming dollargacha topsa bo'ladi. Topsa bo'ladi. Taksi haqidagi umumiy savollar menimcha tushunarli. Yana bitta endi men bilgan ma'lumot ko'pchilik uchun qiziq bo'lishi mumkin. Yaqinda siz pasportingiz, karta pobitingiz, pravalaringiz, hamma hujjatlaringiz yo'qotib qo'ydingiz. Yo'qotib qo'ydingiz va bunaqa holatlar ko'p yurtdoshlarimizda bo'lgan, bizga murojaat ham qilishgan, nima qilsa bo'ladi deb. Biz o'sha O'zbekiston elchixonasiga murojaat qilishda aytganmiz, xolos. Umumiy mana shu yo'qolish jarayoni qanday bo'ldi va bu vaziyatdan chiqish uchun nima qildingiz va natija bo'ldimi? Boshdan boshlaydigan bo'lsak, qanday qilib yo'qotib qo'ydingiz o'zi? Avtomobil sug'urta tugagan edi, strahovkasi. Sug'urta qilish uchun sug'urta kompaniyasiga bordim. U yerga borsam faqat u yerda qimmat narxni aytishdi. O'sha sug'urta kompaniyasidan chiqib ketib, boshqa sug'urta kompaniyaga ketayotgan paytimda o'sha kissaga soldimmi? Solganim esimda yo'q ekan, eslolmayman. U joyga qaytib kirganingizda yo'qmidi u? Yo, bordim. Ko'rdim. Anusi yo'q ekan, kamerasi yo'q ekan, bo'lganda topardik. Yo'q, keyin politsiyaga murojaat qildik. Politsiyaga murojaat qilib, ofisga varinga borib, politsiya deleniga borib aytsak, biz arizamiz qabul qilmaydi. Qachonki o'g'irlangan vaziyatda murojaat qilsak, keyin qabul qilar ekan. Ha, demak, o'g'irlansa bu jinoyat, shunda topish uchun ular harakat qiladi, ariza qiladi. Shunda dela ochar ekan. Shunda siz yolg'on ma'lumot berganmisiz? Yolg'on ma'lumotlik uchun hamma davlat ham uni bor. Jazo bor. Jazo bor. Ke uni o'zimga ma'qul ko'rmadim-da. O'sha yo'qotganimni to'g'risini aytdim. Aytsam, yo'q, arizani qabul qilmaymiz. O'sha o'zingizni elchixonangga murojaat qilinglar-da. Keyin Varshavaga borib, O'zbekiston posolsiyasiga, elchixonasiga murojaat qildik. Ular nima deyshti? Vaqtinchalik yurish uchun pasport qilib beramiz dedi. Qancha endi muddatga u endi? Tayyor bo'lishi 10 kunda tayyor bo'ladi. 10 kun ichida tayyor bo'ladi dedi. 1 hafta 10 kun ichida tayyor bo'ladi dedi. To'lov 60 dollar dedi. Keyin muddati 1 oylik bor, 3 oylik bor dedi. Siz qaysini tanladingiz? 3 oylik. 3 oylik. 3 oyga sizga временный pasport qilib beradi. Endi sizda karta pobita ham yo'q. Karta pobita ham yo'q. Uni nima qiladigan bo'ldingiz? O'sha временный pasport bilan kim yo'qotgan bo'lsa, временный pasport bilan o'shani vasitani qilsa bo'ladi. Ha. Karta pobitani detsiziyasi borligi uchun, detsiziyasi borligi uchun vasitani qilish ehtimoli bor. Ya'ni 100% demaymiz, ehtimoli bor. Avval siz временный pasportni olasiz elchixonadan, keyin shu pasport bilan detsiziya bilan ujondga murojaat qilib, kartangizni duplikat so'raysiz. Ha, o'sha временный pasportimni posolstvodan jo'natadi. O'shanda olib olgandan keyin urjant bor, buni o'zining hokimiyati bor.
dokumentlar vasitasida qilgan. O'sha joyga murojaat qilib, o'sha dokumentda olsak, ha, o'shani olsak, yana bitta balki kichkina rolikcha qilib qo'yishimiz mumkin. Ha, mana natijasi bo'lgani haqida. Natijasi shuba biz shunaqa vaziyat bo'lib qolsa, ya'ni tushkunlikka tushmasdan, qanday yo'l tutish kerakligi haqida. Tushkunlikka tushmasdan, qo'rqmasdan Mana shunday harakat qilish kerak. Shu. Mana hozir yuribmiz kishilar. Endi kutyapmiz-da. Xo'p, karta pobitani agar vastanavit qilib bersa, bu yerda siz endi ana vremenni bilan O'zbekistonga borib, zagran pasport olib, yana karta pobit bor, qayna qaytib kelasiz. Shu, niyat shu, uyga borib, pasport olib, pravalarni vasiyat qilib, mayli ilohim o'sha ular tezroq hal qilib berishsin vremenningizni va Ujont Vaybutski ham karta pobitingizni detsiziyani qaror borligi uchun sizga vastanavit qilib berishsin ilohim. Bu mushkulingizni Alloh o'zi oson qilsin. Xo'p, keyingi savol. Taksigacha siz dostavkada ham ishladingiz. Uberda, Glovada dostavkada ishlash, doimiy ish, doim dostavkadalik asosiy ish sifatida ishlash o'zini oqlaydimi yo'qmi? O'zini oqlaydi, lekin dostavka bilan to'xtab qolishni tavsiya qilmayman. Chunki bu yerda muqim ishlab yurish uchun, muqim yashash uchun sizda vizangiz tugagandan keyin biror hujjatingiz bo'lishi kerak. Qonuniy ishlab yurish kerak demoqchisiz. Karta palak degan hujjatlarni olishingiz kerak. Unaqani olish qiyin, muammo. Dostavka orqali olish muammo. Taksi orqali olsa bo'ladi, lekin dostavka bilan o'g'anali eshitmadim, ko'rmadim. Ya'ni tavsiya qilmayman, ya'ni birinchi darajali ishga dostavkani asosiy ish sifatida ishlash tavsiya qilasiz. Ishdan tashqari masalan 8 soat ishlaydigan odam qo'shimcha podrabotka sifatida ishlashi yaxshi. Lekin o'sha dokumentini olib bo'lgandan keyin asosiy ish qilsa bo'ladi unda. Karta pobitasini olib bo'lgandan keyin o'sha asosiy ishga o'tib olsa bo'ladi shuna qilib dostavkaga. Dostavkada bir kunda o'rtacha necha pul daromad va bir oyda necha pul? Eng topganingizda eng maksimalini ayting. Bir oyda eng rost ishlaganingizda eng ko'p topganingiz. Bir oyda men dostavkada nima desam bo'ladi? Pastyan ishlamaganman. Ora-orada vaqtim bo'lganda, bo'sh vaqtlarda. Asosiy ishdan tashqari. Ha, u men uchun podrabotka bo'lgani uchun tushni summa buncha bo'ladi desam yolg'on bo'lib qolishi mumkin. Soatiga 20 zlotdan yaxshi o'sha yo'lga tushib olgan o'sha dostavkaning yo'liga tushib olib, yo'llar o'rgangan odamlar. Ya'ni tezroq harakatlanib uje zakazni tezroq oladi, klientga ham tezroq yetkazadi. Shunaqa harakatni tezlashtirsa, soatiga kamida 20 zlotdan ishlasa bo'ladi. Unda velosipedda tavsiya qilaman. Chem mashina, chem skuterga qaraganda mashinada probkada qolib ketasiz. Skuterda ham o'sha avtomobil yo'lida yurasiz. Avtomobil bilan teng harakatlanishga to'g'ri kelib qoladi. Eng yaxshi varianti velosiped. Velosipedda tezroq yurasiz, xarajati yo'q keyin. Xarajat. Unda har oy strahovka qil, Texas Motor qil. Degan narsalar yo'q. Benzinga, gazga degan mashina buzilsa, ustiga olib bor degan narsa yo'q. Buzilmaydi. Yana bitta narsada, masalan, soatiga 20 zlotdan deyapsiz. Taksida ham shunday taxminan soatiga shunchadan to'g'ri keladi deyapsiz. Buni odamlar o'ylashi mumkin-da, soat bayt o'laydimi deb. Aslida dostavkada ham har bitta yetkazilgan dostavka uchun zakaz uchun to'lanadi. O'rinda masalan, masofasidan zakazda olinadigan restoranni qancha masofada joylashgani va mijozli uyi qancha joylashganiga qarab, deylik, bitta zakazga eng kamida 8-10 zlot xida adashmasam. Uberda, Uber Eats'da 30 zlotdan boshlanadi tarif. Eng ha. Glovada 8 zlotdan boshlanadi. Eng yaqin masofaga dastavka qilinmaydi. Например, 600 metrli joyga olib borsangiz, 1 km, 2 km'lik joygacha Glovo 8 zlot to'laydi, Uber 30 zlot to'laydi. 1-1.5 km masofalikka. Demoqchimanki, u soatiga emas, o'sha yetkazilgan dostavka zakazni bitta yakunlangan zakazga hisoblab to'laydi, masofasidan kelib chiqib to'laydi. Masalan, agar uzoq masofaga 1 soat ichida 2 ta zakazga ulgurgan bo'lsa, deylik 30-35 zlot ham tushirishi mumkin-da, agar tez harakat qiladigan. 2 ta, например, 2 ta 3 ta zakaz olib borsangiz, uzoqroq masofaga 1 soatda shunday 25-30 zlotdan undan tashqari yaxshiroq vaqtida tezroq olib borsangiz, ikki kun o'sha mijoz bilan yaxshi muomala qilsangiz, yaxshi muomala qilsangiz, sizga choy haqi berishi mumkin, chevi beradi, qo'l haqi beradi.
Şularının hesabına bir günde dastavka diyeyim 200, 250, 300, yani hududiga qarab, tezligiga qarab, ish vaqtiga qarab, ob-havoga qarab, ob-havoga ham qarab. Taksini yaxshiligi ob-havo tanlamaydi. Bir, ikkiga keyin ish vaqti tanlamaydi. Xohlagan vaqt 24 soat ish bor. 3-chi yaxshi tomoni dastavkada restoran, mashinangizga parkovka topasiz, restoranga kirasiz, o'chirib turib olib zakazda olasiz, yani kutasiz. Klient mijoz uyga borib, u yerda ham siz mashinani qo'yib, parkovka topasiz. Ha, u hech narsa emas. Parkovka eng asosiy parkovka topasiz. Keyin chiqasiz 6-chi qavatda, 8-chi qavatda esa lift yo'q joylar bu. Chiqasiz, joyda chiqib bor. Shunisi bor. Shu plus minus tomoni bor. Taksida mana shu ishlab yurgan vaqtingiz davomida bir tekshiruv, bir politsiya, biron-bir o'sha taksini hujjatlarini, aynan litsenziya birona tekshiruv bo'ldimi? Yo'q, o'sha ishlab turadigan shahringizni o'zida tekshirmaydi. Qachonki siz Polsha hududida bo'lsangiz, Polsha hududidan tashqariga chiqsangiz, shuni pograничный degan xodimlar bor. Ular yo'l trassada ketayotgan joyingizda kelib to'xtatib tekshirishi mumkin. Ha, politsiyasi emas. Uni politsiya deb ham bo'lmaydi. Ular shunaqa huquqqa egaki, xohlagan odamini xohlagan joyda to'xtatadi. Uni kelgan belgisi bo'lmaydi. Ya'ni mana primer politsiya xodimini politsiya degan yozuv bo'ladi, tomida unisi bo'ladi, shuda sirenasi. Unda unaqa yo'q. Siz qonunni buzsangiz shundoq o'zini sirenasi bor. Qo'yadi. Qo'yadi, qo'yadi. Shundoq migalkani yoqadi, sizni to'xtatadi, oddiyda sizni tekshiradi. Hamma tekshir, hamma dalilingizni tekshiradi ular. Qachon kelgansiz, ularda hamma ma'lumot bo'ladi. O'shanda keyin litsenziyangizni tekshirib ko'radi. Litsenziyangiz bo'lmasa sizni 5000 zlotgacha shtraf qilishi mumkin. Jarima qilishi mumkin. Keyin o'sha jarima bilan bir xilda qutulmaydi. Oldinroq biroq anaqa narushingiz bo'lgan bo'lsa, o'sha davlatdan deport qilinishi mumkin. Например, Germaniyada ishlab qolsangiz, Germaniyadan deport bo'lasiz. Deport qiladi. Umumiy ma'noda dastavkada ishidan ko'ra taksini ma'qulroq deb bilasiz. Dastavkada ko'proq harakat qilasiz. Ha, taksiga nisbatan. Taksiga nisbatan ko'proq harakat qilasiz. Anaqa Yevropa hududida dastavkani nima desam bo'ladi? Avtomobilda qilganingiz yaxshi, chunki bu yerda havo tez o'zgarib turadi. Hozir yomg'ir oftob chiqib turgan bo'lsa, yarim soatdan keyin yomg'irga aylanishi mumkin, yoki shamolga aylanishi mumkin. Bilib bo'lmaydi. Bilib bo'lmaydi, shunga xullas ikkita fikr bir-biriga qarshi kelyapti. Velosipedda yurish yaxshi, propkaga tushmasa zo'r, lekin ob-havoni hisobiga u minus bo'ladi. Avtomobil olgan bo'lsangiz, propkaga tushish mumkin. Quruq yurasiz. Lekin quruq yurasiz. Quruq yurasiz. Fiziki harakat qilmaysiz, ya'ni jismoniy harakat qilmaysiz. Lekin xarajatingiz bor. Xarajat. U xarajatga dastavka qoplash qiyinroq. Tushunarli Solijon, ma'lumotlar uchun kattakon rahmat. O'ylaymanki, o'sha taksida yoki dastavkada ishlamoqchi bo'layotgan odamlar uchun yetarlicha boshlang'ich ma'lumotlar berildi. O'ziga yarasha plus minusi bor o'sha yerda. Unga hozir meni gapimdan anu qilib dastavka bo'lmas ekan deb xulosa chiqarib olmaslik kerak. Chiqmaslik kerak. Harakat qilish kerak, sinab ko'rish kerak. Menga ham boshida o'zimda o'sha kelganimda tanishlarim bordi, mesni ki Ukrainalik tanishlarim bordi. Ularga iltimos qilsam, shunaqa men harakat qilmoqchiman, yordam ber. Biror tanishing bo'lsa, tanishtir, men harakat qilmoqchiman desam, tili bilmaysan, qiynalasan deb atkas qilgan. Lekin o'zingiz harakat qilib ko'rdingiz. Harakat qilganman. Xudoga shukr, nasibga yarasha shunchalik ishladiz. Shunchalik ishlab, shu darajaga kelib, hozir endi taksida yuribmiz. Dokument sizdan taksida yuribmiz. Eng asosiysi qoidasini buzmasangiz bo'ldi bu yerda. Qoidani buzmasangiz to'xtatmaydi. Bular bo'lmaski to'xtatmaydi. Shu tomonlari yaxshi. Shu tomonlar men hozir uveren bo'lib yuribman, dokumentim bo'lsin. Mayli, endi har doim yo'llaringiz ochiq qilsin, safarlaringiz bexatar qilsin, dokumentlaringizni tezroq olib, faol yurishlar, yurishda ham qon bemalol, qonunli, xotirjam yuradigan bo'lishingizni ilohim tez kunlarda nasib qilsin. Bizni kuzatib borayotgan obunachilarimizga agar videomiz yoqqan bo'lsa like va podpiska tugmalarini bosib har doimgidek bizni poddershka qilib qo'yasizlar. Sohibjonga ham duo qilib qo'yasizlar, mana shu mushkullari tezroq hal bo'lib
yorug' yuz bilan xotirjam, bundan ham yangiroq mashinalarda, yaxshi mashinalarda taksi qilib yoki boshqa bir o'zlari xohlagan faoliyatlarini yuritishlarida kuch-quvvat bersin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.